حدث الى يا أبو يابو بكر حنفي ميكروفون بصفه السلام عليكم ورحمه الله <سؤال> السلام عليكم السلام ورحمه الله ورحمه الله ورحمه السلام ورحمه الله وبركاته سلام Mm -hmm. um, hop misol hadislar kelitganda zaif hadis <laughs> um, so, ishonchli um, hadis deb keltiriladi zaif hadislar uh, ko'proq zaif hadislardan ham olishadi so, uh, insonni zaif hadislardan olishadi e, ya'ni katta uh, olimlarimiz zaif hadislarni nima uchun kitoblarda o'zi kitoblarda keltirgan va shu hadislarga nima sababdan suyalanadi shuni so'ramoqchi edim ho'p juda katta fan bu juda katta mavzu harakat qilaman ustoz shu katta mavzuni ochganim uchun o'zim oddiy insonman shuning uchun uzr so'rayman yo'q yo'q bemalol lekin muxtasar qilib qisqa qilib tushuntirishga harakat qilaman zaiflik masalasi nisbiy masala zaiflik masalasi nisbiy masala va zaif degan istiloh muhaddislar nazdida boshqa usuliy fuqaholar nazdida boshqa narsa va hattoki buni aqida ilmida ham boshqacha ta'rif qilinadi zaiflik zaif hadis degan tushuncha salaf paytida bo'lmagan salaf payti degani bu E, sahobalar birortasi bu hadis zaif bu bu hadis e, hasan bu sahih demagan bu istiloh keyingi istiloh asosan jarhi tadil ulamolari hadis to'plashlik jarayonida hadisning sanadiga aloqador mavzularda zaif e, istelohni qo'llashni boshlashgan u nimaga aloqador desa masalan sahih hadisni shartlari bor sahih hadisning shartlari topilmasa zaif bo'ladi bitta qisqaroq e, ta'rif bu va bu zaiflik avvalo san'atda bo'ladi san'at degani roviylar e, silsilasi roviylar silsilasidagi bir odamni siz ko'rgansiz boshqa odam ham ko'rgan siz uni boshqacha ta'riflaysiz boshqa odam boshqacha ta'riflaydi sizni nazdingizda sahih deb tanilgan odam boshqa odamning nazdida sahih bo'lmaydi fihi navar deydi masalan bitta de roviy internetga yozsangiz chiqadi bukayr ibn e, mismar degan roviy bor imom muslim bu roviyni sahih deb olgan imom buxoriy fihi nazar degan imom buxoriy bukayr ibn mismarni e, hadisini olmaydi buxoriyning nazdida u sahih emas ya'ni ishonchli emas lekin imom muslim nazdida ishonchli qarang san'atga tegishli gapni gapiryapman endi mana shu jumlalardan mana shu istilohlardan kelib chiqsangiz zaif kalimasi nisbiy bo'ladi va muhaddislar nazdida zaif deyilgan narsani fuqaholar nazdida sahih deyish mumkin fuqaholar uni amalga oladi chunki boshqa shavohidi bor ya'ni o'sha zaif deyilgan hadisni qo'llab quvvatlovchi oyati karimada qandaydir ma'no bor yoki boshqa bir sahih hadisda o'sha zaifni qo'llab quvvatlaydigan ma'no bo'lishi mumkin ya'ni bil aks muhaddislar sahih deb o'rtaga qo'ygan hadisni fuqaholar zaif deydi nimaga desa amalga yaramaydi u usulga to'g'ri kelmaydi masalan imom muslimning rivoyatlarida namozda kalom namozda gapirish bobida joriya hadisini keltirganlar imom muslim e, bitta voqea abu muoviyata as sulamiy hadislari shu hadisda joriyani musulmon ekanligini e, imtihon qilganda aynalloh dedilar muslimning rivoyatida de. aynalloh dedilar qolat fissama osmonda dedi man ana dedilar anta rasululloh dedi siz ollohni rasulisiz dedihainnaha mo'mina dedilar ozod qil bu mo'min ekan dedilar aqida ulamolari bu hadis aqidani sobit qilishlik uchun zaif deydi o'zi muhaddislar nazdida sahih imom muslimning rivoyatida zaif hadis yo'q muhaddislar nazdida u sahih robiylari sahih voqea hodisa sahih lekin usulga ko'ra bu sahih emas nimaga chunki bir odam olloh osmonda desa musulmon bo'lib qolmaydida yahudiyga borib olloh qayerda deng osmonda deydi u um, musulmon emas nasroniyga borib olloh qayerda deng osmonda deydi u um, musulmon emas demak usulga ko'ra aqida usuliga ko'ra bu voqea to'g'risidagi imom malikning muvattolarida imom ahmadning musnatlarida kelgan hadis sahih hisoblanadi san'atda hammasi sahih usulga ko'ra matnda muammo bor bitta misol yana bitta imom muslimdan rivoyat yuqorida yuka, aytganim bukayr ibn e, mismar degan odam roviy kecha bir shiya bilan gaplashdikda shiya bizga aytyapti muoviya deyapti ali roziyallohu anhuni so'kishga buyurgan deyapti qayerda desam imom muslimda deyapti och o'qi dedik ochib o'qiyapti an Sa'd ibn abi vaqqos an abihi deyapti Sa'd ibn abi vaqqos sahoba o'zi an abihi sahobani otasi kim u vaqqos vaqqos payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rganmi o'zi kim vaqqos tarixda kim hadisni kimdandir eshitib olgan bo'ldi ya yaxshi istilohiga ham kirmagan saad ibn abi vaqqos otasidan rivoyat qilgan deyapti asli unaqa emas och muslimni o'qi deyapman yo'q aslida de, shu hadis omir ibn saad ibn abi vaqqosdan omir saad ibn abi vaqqosni o'g'li va omir dadasidan an abihi demak saad ibn abi vaqqosdan rivoyat qilgan Sa'd ibn abi Waqqasga radhiyallohu anhu "Ma vaqqosga muoviya roziyallohu anhuab turob degan abu turobni so'kishlikdan seni nima to'sib turadi degan rivoyat shu şu. shuni olyaptida mana ko'rdinglarmi amara deyapti buyurdi muoviya Sa'dga Hazrat alini so'kishlikni deyapti mana shu hadisni oladi ulamolar muslimning rivoyati sahih gapi yo'q muqaddimada shavohid sifatida e, fazoilul sahoba bobida keltirgan man sizga sah sahih bilan zaif o'rtasidagi mavzuni ajratish e, uchun va bu mavzuda til uzatishlikka shoshilmaslik uchun keltiryapman yaxshilab e'tibor bering inshaalloh shu bilan suhbatni tugatamiz birodarlar bu ilmiy gap bo'lib qolsin endi sizga imom muslimning rivoyatini aynini keltiraman imom muslim bukayr ibn e, mismardan rivoyat qiladi bukayr ibn mismar dan rivoyat qildi. omir Sa'd ibn abu Waqqosning o'g'li va Sa'd ibn abu Waqqosga o'sha şey joyda qola degan jumla bor qola aytadi amara muoviyata sdan muoviya saatga buyurdi degan jumla shu amara kalimasi buyurdi kalimasini muoviya saatga buyurdi deb saat ibn abu vaqos aytyaptide ma'no aytyapti yolg'on amara kalimasi yuqorida aytganimdek e... Kim? bukar ibn mismarni gap u. bukar ibn mismar haqida ulamolarning har turli gapi bor imom muslim uni sahih desada lekin Buxoriy fihi degan. va bukar ibn Mismar saat ibn Abi vaqqosni ko'rmagan oralarda 98 yil bor ko'rmagan ko'rmagan odami haqida gapiryapti demak bu hujjatga olib bo'lmaydi endi nimaga Mu muoviya saat ibn Abi vaqqosga abu tirobni so'kishdan seni nima man qiladi deyapti desa bu so'kish emasda sarohatan so'k degan emasda muaviy radhiyallohu anhu o'ta halim odam bo'lganlar o'ta bag'ri keng odam bo'lganlar o'ta bag'ri keng Abdullah ibn zubayr radhiyallohu anhu sahoba radhiyallohu anhu anhuga juda keskin xat yozganlar juda ham keskin yozganda aytganlarki hey jigar chaynagan xotinning bolasi degan muabiy roziyallohu anhu abu sufyonning o'g'li abu sufyonning xotini hind hamza roziyallohu anhuni qornlarini yorib jigarni chaynagan xotin mana shunga ishora qilib qattiq gapirgan abdulloh ibn zubayr muoviya roziyallohu anhuga hey jigar chaynagan xotinning o'g'li deb yozgan muaviy roziyallohu anhu xatni olib o'qiganlarida javob qaytarganlar ey zoti bittoqaynning o'g'li dedi hafsa onamizga hafsa asmo onamizga ge, ishora qilgan asmo onamiz e, payg'ambar alayhissalotu vassalom hijrat qilayotganlarida belbog'larini yirtib ikkiga bo'lib o'sha belbog'da ikkita belbog'da ovqat tashaganlar shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom zoti bito qayin deganlar ikkita belbog' sohibasi deganlar muoviyaga onang jigar chaynagan deb qattiq gapiryapti abdulloh ibn zubayr u kishi juda muloyim bo'lganlar javob qaytaryaptilar hey ikki belboq sohibasi bo'lgan ayolning o'g'li deb abdulloh ibn zubayr o'tirib olib ho'ng ho'ng yig'laganlar Hatto o'qib muaviya radhiyallohu anhu shunaqa bag'li keng odam ko'ngli keng odam halim odam atroflarida juda ko'p odam hazrati alini so'kardi ko'ngillari keng bo'lgani uchun ularga bir narsa deyolmasdilar va vaziyatdan foydalanib saat ibn abi vaqqos katta sahobalardan saatni bu masalada voqea hodisani tushuntirish uchun çün, nimaga san alini so'kmaysan deganlar ya'ni atrofdagi odamlarga alini so'kib bo'lmasligini boshqa sahobaning og'zidan eshittirib qo'ymoqchi bo'lganlar shunda Sa'd ibn abu Waqqas aytganlar uchta narsa haqida Hazrat ali haqida rasulullohni men guvohliklarini bilaman shu uchta narsadan bir donasi menda bo'lsa dunyodagi hamma ne'matdan ustun bo'lardi deb uchta narsa sanaganlar xullas bu hadis mashhur hadis imom muslimda turibdi u hodisani kecha ham gapirib berdim buni qayt e, bo'layotgani uchun aytyapman qayta eshitasizlar hozir shosdan keyin shialik targ'iboti kuchayib qoldi nimaga bilmayman bu targ'ibotdan ehtiyot bo'lasizlar birodarlar kim shialikni da'vat qilib yurgan bo'lsa muaviy roziyallohu anhuga la'nat aytayotgan bo'lsa shunga o'xshagan narsalarni e, targ'ibot qilib yurgan bo'lsa musulmonlar orasida janjal chiqarish uchun bu e, lokomotiv yoki shunga e, o'xshagan sabablarga e, o'ynab qoladi ehtiyot bo'lamiz muaviy roziyallohu anhuni e, obro'sizlantirish uchun keltiryapti bu rivoyatni biz bu rivoyatni o'qiganmiz maqsadini Maks, ham bilamiz sat ibn Vakkas, ki, Ve, hu, abu vaqqos turib aytyaptilarki keyin uchta narsa bor va muaviy roziyallohu anhu mamanaka antasubba abatturob deyaptilar abu turob deb nomlayaptilar ali demayaptilar abu turob Ali ning eng suyukli laqablari o'zlari aytganlar va imom muslim buni sahobaning fazilati degan bobda keltiribdi. sahobaning fazilati degan bobda sahobaga haqorat qilyapti mumkinmi shu yo'q va voqeada yana ajoyib hodisa bor payg'ambar alayhi salatu vasallam bir kuni fotima onamizni uylariga borsalar kuyovlari qizlari ali yo'q qani ali dedilar o'rtamizda ozgina tortishuv bo'ldi mandan xafa bo'lib ketib qoldi kuyovingiz dedi fotima onamiz bu hadisni dalil qilib biz fotima onamiz bilan ali o'rtasidagi janjalga urushga kirishaylikmi yo'q biz bunga kirishmaymiz nimaga oilada har har qanday holat bo'ladi alidek zotni ayoli fotimadek ayol ham er xotin o'rtasida nimadir bo'ladi shuning uchun boshqa sassiq burunlar boshqa oilaga tiqilish tıkıl, to'g'ri emas illo haromilar tiqiladi birovning oilasiga keyin payg'ambar alayhissalotu vassalom chiqib masjid pastrog'iga borsalar qumga belanib uxlayotibdilar ali roziyallohu anhu qum ya aba turob qum ya aba turob deganlar ho'y tuproqni bolasi otasi tur ho'y tuproqqa belangan tur deganlar shunga hadrat ali aytadilarki meni abu turob deb chaqirishliklari boshqa hamma narsadan ustun turadi meni abu turob deb chaqiringlar deganlar muoviya roziyallohu anhu shu go'zal ism bilan hadrat alini chaqiryaptilar qania haqorat qilganlari bu birinchisi ikkinchisi payg'ambar alayhissalotu vassalom haybar g'azotida de, ertaga deganlar bomdoddan keyin ushbu bayroqni Alloh va uning rasuli yaxshi ko'radigan va u ham Alloh va uning rasulini yaxshi ko'radigan insonga beraman deganlar bayroqni ertalab sahobalar kelib hamma o'tirib olgan saat aytadilar Hazrat umar o'tiribdi oldinda bo'ynini cho'zib rasulullohga ko'rinmoqchi bo'lyapti Men bo'lay shu menga bersinlar bayroqni deb chunki juda katta sifat bilan sisfatlanyapti qarasalar hech kim bermayaptilar keyin ali qani deganlar ali ko'zi bemor yotibdi uyda chaqiringlar deganlar olib kelishgan ko'zlariga tupurgilab qo'llarini silaganlar ko'zi tuzalgan aliga bayroqni berganlar alloh taolo shu ali roziyallohu anhuni qo'li bilan haybarni fath qildi fath qilib berdi ikkinchisi bu so'kmaslik uchun ikkinchi sabab uchinchi sabab alloh subhanva taolo najron nasroniylari bilan payg'ambar alayhissalotu vassalom o'rtasida bo'lgan polemik tortishuvda vahiy nozil qildi qul ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبدهل فنجعل لعنة الله على الكادبين شو ايات ناظر بولد ايتين آ رمزنا آ آ آ آ آ آ رمزنا آ آ آ آ آ آ o'zimizni chaqiramiz sizlar ham o'zinglarni chaqiringlar keyin oramizda kim yolg'onchi bo'lsa unga ollohning la'nati bo'lsin deb duo qilamiz ibtihol oyati nozil bo'ldi shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom fotimani chaqirdilar hadrati aliyni chaqirdilar imom husanni husaynni chaqirdilar imom hasanni chaqirdilar chaqirib aytdilarki allohimma e, ha ulai ahliy dedilar mana mana shu mening ahillarim dedilar ali shularni ichida bor edi mana shu sababdan so'kib bo'lmaydi alini dedilar mana shu hadis birodarlar zohiran imom muslimda kelgan rivoyat lekin bukayr ibn mismorning qola amara kalimasi zaif bu fuqoholar nazlida muhaddislar nazlida imom muslimga til uzatib bo'lmaydi imom buxoriyga ham bu demak sahih zaif masalasi buni batafsil o'rganib chiqmasdan turib aralashib bo'lmaydigan masala bu bir ikkinchisi sizni savolingizga keldik nima uchun zaif hadislarni rivoyat qilishgan chunki zaif masalasi nisbiy bo'lganligi uchun rivoyat qilingan masalan sihohi sitta deymiz oltita sahih to'plami ikkita muslim bilan buxoriydagi san'atda shihkol yo'q lekin sunanlarda ba'zi san'atlarni zaifligini aytiladi ibn mo'jada masalan oyatni echki yeb qo'ydi degan hadis bor munkar hadis nimaga keltirgan bular o'rinli savol desa ulamolar aytadiki hadis istilohlari hadis jarayonlari odamlar ichida tarqayotganda musulmon ummatining ichida shu hodisa shu voqea shu gaplar bor edi shu borligi sahih uni tagi fiqhi masalasi boshqa mavzu uni fiqhini uni masalasini fuqaholar hal qiladi lekin ummatning ichida shu gap borligi uchun ulamolar uni olib o'zlari rivoyat qilishgan yana masalan ulamolar tabariyni keltirishadi tabariyda muaviy haqlarida turli xil gaplar bor talha ibn ubaydulloh haqlarida gap so'zlar bor zubayr ibn avvom haqlarida har turli rivoyatlar bor nimaga keltirgan ki, desa ulamolar aytadiki sizga imom tabariy rivoyatlarni hammasida sahih bo'lishligini shart qilganman deb aytganmi yo'q axir tabariy tarixchi odam muarrih tarix mobaynida bo'lib o'tgan hodisalarni aytib o'zini qutqarishlik uchun o'sha tarix hodisalariga sanatni keltirib qo'ygan qiymatuqiyatu sanadihi deyilgan shuning uchun imom tabariyning rivoyatlarining qiymati uning sanatiga bog'liq har bitta olgan gapni amal qilishlik uchun rivoyat qilmagan ular islom tarixida bor narsani ko'rsatishgan zaiflarni ham rivoyat qilishganki sahihni ajratib olishimiz uchun zaiflarni ham rivoyat qilishganki o'sha şey zaifning shavohidlari bor boshqa bir rivoyatlar bor ular buni qo'llab quvvatlaydi zaiflarni rivoyat qilishganki u qaysidir jihatdan sahih kimgadir nisbatan zaif u zaiflarni rivoyat qilishganki zaiflik qayerdan boshlanganini ko'rsatish uchun ungacha sahih bo'lgan masalan imom abu hanifa rivoyat qilgan hadislar sahih chunki abu hanifa tobiinlardan undan oldin zaif odamlar yo'q deyarli keyin boshlangan zaiflik ularni ko'rsatish uchun qilishgan o'shanin uchun zaif modomiki zaif bo'lsa va zaifun jiddan bo'lsa ularda fazoil amolga tegishli masalalarda qabul qilamiz aqidada yo'q ma'nosi oyat bilan qo'llab quvvatlansa unda shavohidlariga ko'ra olsa bo'ladi deb usullarni ishlab chiqishgan bularni o'rganmasdan bilmasdan turib bu zaif ekan demak olmaymiz degan shoshma shosharlikka yo'l qo'ymaslik kerak qisqaroq gapirmoqchi edim cho'zildi misollarni shunga keltirdim lekin menimcha muxtasar shaklda shu kifoya qiladi tushunarlimi ustoz alloh rozi bo'lsin salomat bo'ling ustoz bitta yana so'zim bor edi agar ijozat bersangiz gapiraman bo'lmasam ho'p hozir hmm, meni lichkamga yozishyapti şey shiya deyapti de, bahslashmoqchi ekan deyapti de. men bilanmi ha menimcha siz bilan ho'p o'zi shiyalar bilan bahslashish hozirgi kunda siyosiy jarayonlar paytida to'g'riemas deb o'yladim man bir shiya kirib shunaqa qildi unga javobini berib qo'ydik shiyalik targ'iboti shosdan keyin kuchayib qoldi tashayyo siyosiy harakat birodarlar bahslashaman deyishdan ko'zlagan maqsad bizni auditoriyaga o'zini fikrini kirgizib olish bularni bahslashaman deganlarini haqiqatni qabul qilganlarini ko'rmadik qurbon degani bor edi de, imom muslimda ahli baytga ergashish haqida hadis bor dedi keltir desak hadisni keltiryapti yarmini tashabyuborgan yarmini o'rtadagi jumlani tashaoib oxiridagi jumlani qo'shyapti ahli baytga ergash degan ma'no kelib chiqaryapti man to'liq o'qi hadisni desa aylantiryapti san'atni o'qiymi buni o'qiymi yo'q to'liq o'qi oku". o'qimadi oxiri o'qib berdim man Ki, yok, İmam Kut gari, bu joyda ahli baytga ergashing degan rivoyat yo'q imom muslimda xuddi shuni singari bu shia tashayyu siyosatidagi odamlar birodarlar hozirgi kunda e, bizni diyorlarda hech yo'q shialik muammosi bilan yana janjal chiqarish harakatidagi siyosiy kuchni harakatidagi odamlar biz samarqandda shia masjidi bor shia jamoatlari bor bizni o'zbekistondagi musulmonlar idorasiga diniy idoraga qaraydi ular bizni mahadlarda o'qishadi shularni talabalari o'rtamizda muammo yo'qki ular o'zlarini e'tiqodida yashayapti biz o'zimizni e'tiqodda yashayapmiz endi hozir bu polimikka kirsak biz ahli sunna va jamoaning haq ustida ekanligini isbotlab berishga aqlimiz yetadi biz bir bahsga kirishsak odamlar ko'rib turibdi qarshimizda turgan odamni jinni bo'lib qolgunga qadar bahs qilyapmiz imom zufarni gaplari bu qarshingizdagi bohisni jinni bo'lgani qayedan bilinadi desa hech kim aytmagan gapni gapirtirib yuboramiz aylanib borib jakuyga turmush o'rtoq bo'lib qoladi biz bilan bahs qilganda shunaqa bo'lib qoladi lekin hozirgi siyosiy nozik vaziyatda bu shiyalar bilan bahslashishlikni to'g'ri deb bilmayapman man nimaga bular siyosiy narsa chiqarish harakatida ilmiy ma'noda man o'zimga ishonch bilan aytaman ahli sunna val jamoa e, haq uzra ekanligini isbotlay olamiz hadrati ali karram allohu a alayhisalom deymiz biz hadrati fotima onamiz uchun jonimiz fido husayin va hasan roziyallohu anhular uchun biz jonimizni fido qilamiz ahli bayt bizni qalbimizda ahli bayt tarafdori bizmiz shu bilan birga muoviyani so'ktirib qo'ymaymiz shu bilan birga sahobalarga til uzatadigan odamlarga imkon bermaymiz birodarlar hozir bular muoviyani haqorat qilib ichimizda fitna chiqarmoqchi ularga imkon bermaymiz Baxtdan qochdi degan odam o'ziga o'sha nisbatni bersin biz qochmaymiz Baxtdan. lekin xalqimizni e, millatimizni e, aqlini ya'ni e, bulg'ashga ham yo'l qo'ymaymiz salomat bo'ling